Andijon jamoasi darvozasida Igor Litovka 72-chi raqam ostida harakat. Ilhomjon Alijonov 66-chi raqam, Rubin Kebay, Toqiyorbek Rahmatullayev. Qarang, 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 qarang stadionni. Bugun performance, performance. Mana 4-2-3-1 sxemasi bilan Andijon jamoasi futbolchilari harakat qilish. Lyon City'ni, Real'ni mağlup etti. Bir narsalar golüp gitti. Xullas mayli. Hazır Avrupa'dan Andijon'a qaytib olaylik. Bobur Arena hushtak chalindi. Ve Andijonlik futbolchilar uchrashuvni boshlashdi. Endi sxemaga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, Andijon jamoasi 4-ta himoyachi bilan o'ynayapti. Alijonov chap tomonda, G'ulomov o'y tomonda. 2-ta 4-2 3-1 deganimiz to'g'riroq bo'ladi. Qoida buzildi, hushtak chalindi. Unda qo'm o'rtasida bu tomonda Metallurg ham bor. Hushtak chalindi. Andijon futbolchilariga nisbatan, futbolchiga nisbatan qo'pol ishlatildi. Bu yerda Alijonov jabrlanuvchi. Mana shu futbolchining o'yini juda qiziq tuyulyapti ko'pchilikka. Zarba yo'llanadi va darvoza bor. Joy dediyu, lekin lohada himoyachilar qaytarishdi keyingi zarba esa yomon emas, ya'ni juda muvaffaqiyatli. Yo'q, o'ynayapti Abdunabiyev bilan. Qarshi hujum tashkil etilishi mumkin, qoida buzilibdi va uchrashuv bosh hakami vaziyat sodir bo'lgan joyning yonida bo'lganligi uchun tez payqadi va hushtakini chaldi. Andijonlik muxlislar albatta stadionni ko'proq tashkil etishgan va tribuna. Ular bu holatga qarsak chalishdi. Ular bu holatni qo'llab-quvvatlashdi. Jamoaning o'ng qanoti futbolchisi Muhammadiyev. Tayirov zarba! Darvoza bor! To'pni qo'lidan chiqarib yubordi. To'pni sapchitib tepadi va Umidjon Ergashev sal qoldi. Top darvozaga aniq yo'llangan. Yana Tayirov zarba yo'llaydi va bu safar ham zarbasi xavfli bo'ldi. Ikkinchi bor ota bu. İkincisi uçarlık muvaffaqiyatli çıkmadı, lekin birincisi juda yomon edi. Juda qattiq edi. Joyida Mamat Kazim bilan kurash olib bordi. On yettinchi daqiqa o'tib boryapti do'stlar. Mamat Kazim chap tomonga to'pni uzatib berdi. Edi. O'zi mavsum qiziq boshlangan edi-yu. Qoida buzilgan, Bekmurodov qoida buzgan vaziyat. Va Lima, Lima, Lima! Mateus! Darvoza bor, to'p gol! Emas ekan, emas ekan, emas ekan. Yon chiziq hakami qutqarib qolyapti vaziyatni. Menimcha o'zi kutdi-da ofsayd bo'lganini bilgan. Bu yerda ko'p ehtimol ofsayd bor. Bu yerda ko'p ehtimol Alijonovdan oldinga chiqib ketgan edi Mateus. Lekin juda xavfli chiqdi zarbasi. Darvozabon o'ziga to'pni to'g'rilab yubordi. Tamom bo'shliq. Lima ochilyapti. Muhammadiyevning qanoti ishlamoqda. Darvoza sari zarba yo'llanadimi? Yo'q. Bunisi Jigauri, bunisi Kruz, zo'r. Va Nasrullayev darvoza bo'ldi, sef. Keyingisi, keyingisi 3-3 marotaba qaytarishdi. Ho-ho-ho-ho! Mana Bekmurodov mana shu jarohati tufayli hozir. Mana darvoza bo'ldi, sef. Litovka to'pni qaytardi. Fond tomon ketgan ekan. Bu sxemadagi o'zgarish emas do'stlar. Abdug'aniyevdan pas ichkariga yutib olyapti Mamat Kazin, darvoza bor. Ergashev, mana ko'ring, Ildar Mamat Kazin yengib oldi. Birinchi pas
Keyin bu Muhammad Kazi kurash olib bordi. Umidjon oldinga chiqib ketgan edi. Qo'li. Bobur Arena signal andi bir tepa aytadi va shuncha gapi uvol. Shuncha ta'rif uvol. Hakam chunki to'p nasafda qoldi. Muhammadiyev voy yomon qo'pol o'ynaldi. Qarang. O'ng joyoq. Bilmadim. Var ko'rgan chiqsin ajab. Oyoq qay tarzda qo'pollik bilan borganini baholayapti. Vaqtni bekor qilib xo'sh boryapti. Qizil beradigandek chamamda. Qizil. Ha, ko'rdik, hammasini ko'rdik. Var bor. Zarba yo'llanadi. Jigaurining zarbasi darvozabon to'pni egallab oldi. Litovka joyida Jigauri yomon tepmadi, lekin juda ham zo'r emas. Hop. 14-chi raqam ostida maydonga Abdurahmon Komilov tushishga tayyorgarlik ko'ryapti. Bitta hujumchisini oladi endi. Muhammadiyev saqlab qoldi Shuhrat. Narsa otishdi va zo'r imkoniyat. Taplaymekerlik qilyapti. Pas yomon emas ichkariga. Va! Uxlima. O'g'li endi folklor muxlislar tomonidan doimgi ishlatiladigan ta'rif. Aslida hisob o'tyapman. Jigauridan noto'g'ri pas. Koreyalikchi buni var ko'rmaydi. Lekin Abdurahmon Komilov jiddiy jarohat olgan bo'lishi ham mumkin. O'ng oyog'iga to'g'rilab olyapti. Himoyachilar qiyinchilik bilan bo'lsa ham o'z darvozalarida to'pni uzoqlashtirishyapti. Bahrom Abdurahim qo'pol o'ynadi. Tarqalinglar. Stadion to'la muxlis. Sariq kartochka Jigauriga va qizil kartochka. Mana o'ziga o'zi sotib oldi gruziyalik futbolchi. Debyut uchrashuvida Nasafni super imkoniyatdan mahrum etgancha boshini egib chiqib ketyapti. Hey! O'zbekiston chempionati bu Jigauri jigar. Debyut ahvoliga qarang. Yo'q joydan sariq olib o'tiribdi. Bu yoqqa ket deyapti. Sen u yerda o'tirishga ham haqqing yo'q degandek muomala qilishdi. Kim zarba yo'llaydi? Zarba yo'llagan vaqtda himoyachilar qaytarishyapti. Top tegdi bu yerda. Ha. Qo'liga tegmabdi. Andijonning baxti zo'r o'ynab berdi va Lima pas, oxirgi imkoniyat. Aldada ikkinchi qavatda zarba. Yo'q, noaniq. Shunday imkoniyat. Chavesmi? Voy Chaves. Chaynab berishdi Chavesga. Zafar Muroddan fenomenal harakatlar. Qarang, chalg'itdi. İkide futbolçunu
nafaqaga chiqarib yuborgan holda to'pni uzatyapti argentinalik forward esa debyut uchrashuvini gol bilan boshlay olmayapti. Bugun Nasafning debyut o'yinini o'tkazayotgan futbolchilarda muammo tugadi. 0-0. Boya aytganimizdek bu 0-0 o'yin edi. Durang o'yin edi.